Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Ushbu video tasvir Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Yangi Hayot mahallasi Chorvador guzaridan bo'lyapti. Mana akamizni ko'rishlaringiz mumkin. Boboyev Ulfat aka, ha? Telefon raqamlarini aytib o'tamiz. +99 8 33 350 63 04 telefon raqamlariga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yerda uy qurish uchun, molxona uchun mo'ljallashtirilgan mana fez bloklar bor, mana ko'rishingiz mumkin. Donasini 500 ming so'mdan sotaman deyapti. Yana ham ekranda telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nechta? 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. Kattasi. Kattasi 8 ta ekan, yana bitta. Beshta. Ha, mana yerda ko'rishimiz mumkin. Ozroq bunday bo'linib ketganlari ham bor. Общий butuni 8 ta deyapti. Siniq piniqlari bilan 13 ta deyapti. Mana shu butunlarni mana ko'rishimiz mumkin. Donasini 500 mingdan deyapti. Yana ham kelib oluvdorlar bo'lsa, qiziqib, savdolashib, bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Ulfat Boboyev, Darbandi Xudumo. Telefon kardan gireton. Xeshta baro. Salomat bosh eton.